Ramazon! Muhabbat ne desang, ko'ngil armon. Ey, basharingizga labbay, jannatim tog'a. Ramazon, ana shovqini yaloq jo'ram kelyapti ekan. Meni ko'kka tushirishi mumkin. Men senga nima aytsam, qolmagan tog'a, yo'q tog'a deb tur. Tushundingmi? Bo'ldi, tog'ajon. O'tgan hafta qop ustida yettita piyoz turuvdi. Oltita qop to'lik. Ey, dalboyob tog'a. Jim. O'zbek kino. Piyoz nima qilasan sen? Jamiz jo'ra, zagsga. Ey jo'ra, yoqtirmasang, gezrayib kelib yaxshi ish qilibsan-da lekin. Hazilni ham olasan. Ha, xayr, baq qo'y. Endi kelsan, nima ovqat qilsan? Ayt. Tashqi do'stim. Aha. Chiroyli osh chaqsin kelinga bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Ramazonga tan yetkazadi. Ha, U jubkashida u. Ramazon! Roma! Atli tog'a. Ramazon, yangangga bitta cho'tki osh chaqsin, a? Osh pishguncha tursa shashishsa nima deyapti? Ha, maktabni oldiga borasizdan ko'zga o'ychadan olib keling. Xo'pmi? Gazlang. Bo'ldi, tog'a. Men mo'ylovni oldim. Sovqotdi. Shovqin. Jo'ra, o'zi senga mehmon qilmoqchi emas edim. Mana dalboyib jiyanimga aytdim, nima desam yo'q deb ayt dedim. Bu dalboyib qarang, shashlik vash. Ey, o'zim yemaganman buni, ey. Hamma narsa zakaz qilishadi, billah. Men yedim. Tog'a. Ha, jiyan? U nima menga betib aytyaptimi? Tentak. Jo'ra, pichillagan odam quloqqa sira pichillaydi-da, eshitib o'tiribdi ko'p.